ho'p sizlar bilan tekislash amallarini ko'rib chiqamiz birinchi o'rinda o'sha misol uchun burchaklar chizib olyapman hammasini o'lchamini har xil qilib mana ho'p hammasini belgilayapman demak belgilaganimizda o'sha movda turgan holatda mana o'ng tarafda tepada shunaqangi narsalar chiqib qoladi ho'p bu haligini left ya'ni chap tarafga tekislash hammasini o'rtalik qilib tekislash o'ng tarafga tekislash bu tepaga hammasini tekislash qayerda bilinadi misol uchun bunday qilib turib qo'yadigan bo'lsak mana hammasi tepada o'zi tepaga tekislanib turibdi demak o'rtali pastga oralarini bir xil qilish mana bunday turgan holatda agar buni bosadigan bo'lsak hammasini orasini bir xil qilib qo'yadi mana shunday hammasini tepaga va yana bitta tekislash usuli bor bu smart o'sha tekislash ho'p u narsa judayam ko'p kerak bo'ladi odatda mana shunaqangi kartochkalarda boshqa dizaynlarda tayyor holatga keltirganingizdan keyin uni qaysinidir bir birini o'rniga almashtirish kerak bo'lib qoladi va o'sha paytda juda ham qulay bu narsa ho'p belgilayapmiz belgilaganimizda mana chekkada bunaqangi burger chiqib qoladi bitta bosamiz o'sha demak o'sha holatga o'tdi mana chiziqchalar paydo bo'lib qoldi orasida mana bittasini ushlab turib yurgizadigan bo'lsam hammasi birdaniga oralari bir xilda bo'lib turib kattalashyapti misol uchun o'ttiz yetti turibdi ma agar qirq qiladigan bo'lsa mana orasini hammasini qirq qildi endi oradagi mana o'rtadagi nimalar aylanachalarni o'tkazadigan bo'lsa mana o'rniga mana shunaqa bo'lib o'tib almashtirib bemalol ishlasa bo'laveradi bu judayam qulay